Assalomu alaykum, Ij, Miniskiy mototsikl ishqiboz akalar. Mana bugun 20 dekabr, 3 ta Ij mototsikl, 3 ta Minsk mototsiklimiz yuruvdi. Ana shularni mana sotuvga chiqaryapmiz, aka. Mana Planeta 4, 5, mana dinamlik, akkumulyatorlik shunaqa mototsikllar. Mana Minskiy bitta, mana shu oq Minskiyimiz qoldi. Buni ham endi bugun erta birov olaman deyapti. Olaman deganlar serob bizga pul, kim birinchi pul tushirsa, o'shanga sotaveramiz. Bizga farqi yo'q, aka. 20-ga men olaman, 19-ga men olaman, sotmang deb aytganlar yo'q mana hozir. Mana shu oq Minskiyimiz turibdi mana 2,5 million so'm. Mana bu Minskiy mototsikl, mana hamma yo'g'i joyida, motori zo'r, aka. Motoriga 350 ming so'mga yangi val olib qo'yganmiz. 600 ming so'mga motorini remont qilgizganmiz, dedi. Haqiqatda aytganidek, aka, yurishi zo'r Minskiyni. Motori yangi qilingan. 2 million so'm pul, aka. Mana unisi ham eski ko'rgani bilan nihoyatda yaxshi yuryapti, aka. Chopishlari zo'r, motorlari g'ing'illab ishlaydi. Hali siz bu mototsiklni olsangiz, shuni ovozini chiqarib menga video qilib bering desangiz, отдельный o'zini video qilib beraman. Mana shu qizillari Minskiy mototsikllarda 3 milliondan, 2 milliondan, mana bu 2,5 million so'm. Mana bitta mana Ij mototsiklimiz bor, Planeta 4 без akkumulyator yuradi, на ходу qarab turing. Hozir bilmayman, vodiyda, Farg'onada bir 20 gradus sovuq, aka. Mana shu turishda hozir tepaman yuradi. Mototsiklni qarang. Mana ishlashini qarang mototsiklni, aka. Mana balonlar. 2,5 million so'm, aka. Mana qarang, mana mototsikl ishlashini. Qachon bo'lsa ham benzinni keltirib keltirmasdan turib bir tepsiz yuradi mana. Hamma yo'g'i zo'r, aka. Shunday olib haydayverasiz. Hamma yo'g'i joyida. Korobkalariga, motoriga men javob beraman. Bu o'zimni hamsiyami mototsikl, aka. O'zimizni mahallada, qishloqda haydab yurgan mototsikl. O'rniga yangi oldi. Buni berib yangi oldi o'rniga. 2,5 million so'mga berib yuboraveramiz, aka. Mana так. Mana u Planeta 4 mototsiklimiz, Dinamket, aka. 4 million so'm, aka, mana. Mana qarang, balonlari mana Xitoy bo'lgani bilan o'sha yaxshisi qo'yilgan, yangi. Mana 4 million so'm. Mana bu Planeta 4imiz родной, aka, hamma yo'q o'ziniki, almashmagan. Bilmayman, endi motori ham bir marta, ikki marta qilingan bo'lsa kerak, lekin родной toza narsa, hamma yo'g'i joyida turibdi. Mana, aka. Bu akkumulyatorlik, aka, bu mototsiklimiz. Dokumentlari bor, aka. Akkumulyator qo'yib tepsangiz soat singari ishlaydi. Zo'r ishlashlari, korobkalari joyida, motorlari yaxshi, aka. Mana rossiyskiy baloni, aka, mana. Hamma yo'q tanijoni sog'. Bo'lishi 4 millionga beramiz, aka. Mana bu Planeta 5 mana. Endi mana shu yonbosh cho'ntagini endi 5 tez pachag'i chiqib ketadi, chirib ketadi. Ana shu eski piskadan qo'yib qo'yishgan ekan, o'zi ham yaxshi 5, aka. Buni motorini o'zim tepilmayotgandi, tepib, yurg'izib, yaxshilab ko'rib, hamma yo'g'ini tayyor qilib, hozir uchadigan qilib qo'ydim, aka. Mana mototsikl xudo xohlasa to'ralasi ko'ri joyida, hamma yo'g'i yaxshi, bemalol hech qanaqa rasxodi yo'q, bemalol haydasangiz bo'laveradi, aka. Mana shu mototsikllar mana sotuvda bugun 20 dekabr. Agar zarur bo'lib qolsa, telefon nomerlar kerak bo'lib qolsa, 90lik 776 00 72. Yana bitta nomerimiz bor, 91lik 674 10 14. Mana shu ikki nomerga terishingiz mumkin, akalar. Mana Minskiy восход, Minskiy Ijlar zarur bo'lsa, 4 5lar yuradi на ходу. 4 milliondan, 2 milliondan Minskiylar, 2,5 millionga bitta Ijimiz ham bor mana. Telefon qilaverasiz yo'qsa. Yurg'izib ovozini kuzatib borsangiz, hozir yurg'izib bitta-bitta video qilib chiqarib qo'yamiz, aka, ovozlarini chiqarib.